u yabzal tayyorlashda katta mehnat, kuchli intilish va e'tibor talab etiladi kishidan. Chunki mayda ishdan katta mehnat namunasi yaratish ishga bo'lgan mas'uliyatdan darak beradi. Oliy Majlis Senati a'zosi Gulnora Ma'rufova kichik sanoat zonalariga borib, ish jarayoni bilan tanishib chiqdi. Dastlab Qarshi shahridagi G'afurg'ulom mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan kichik sanoat zonasidagi O'zshoys poyabzal ishlab chiqarish qo'shma korxonasida bo'ldi. Korxona faoliyati bilan tanishib, bu yerda ishlab chiqarilayotgan poyabzal mahsulotlarini ko'zdan kechirdi. Kompaniya desma Germaniyaga aparat. Mana bu yerda tayyordagi siryo tayyorlanadi, xomashyo. Ikki xil xomashyo, ikkalasi qo'shimcha qo'shilgandan keyin o'zi quyish apparatiga bo'ladi-da, quyish apparati gram-gram bilan o'zi o'lchab, qadoshlarni qo'yib beradi. Shundan so'ng Gulnora Ma'rufova Xontepa mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan yoshlar kichik sanoat zonasida faoliyat ko'rsatayotgan ishlab chiqarish korxonasi faoliyati bilan ham tanishdi. Bu yerda mehnat qilayotgan xotin-qizlar bilan suhbatlashib, ular tomonidan tayyorlanayotgan turli xildagi kiyim-kechak mahsulotlarga baho berdi. Qashqadaryoda ana shunday sexlar faoliyati yuritayotganligi viloyatda nafaqat tadbirkorlar yanada faolligidan, shuningdek, bo'sh ish o'rinlari band qilinishiga zamin yaratish haqida ta'kidlab o'tildi.